o'lsang kim yig'laydi o'ttiz uchinchi bob tushun farzandlaring bu inomdir otalar kuni o'g'lim kolbi maktabdan qo'lda yasalgan atkritka olib keldi atkritkaning bir tomonida uning kaftizi bor edi ikkinchi tomonida esa bolamning surati tagida shunday so'zlar bor edi siz ba'zan mening shunchalik kichkinaligimdan va devorda mebellarda qo'l izlarimni qoldirishimdan xafa bo'lasiz lekin men har kuni o'syapman va bir kuni butunlay katta bo'laman bu mayda qo'l izlari esa o'z o'zidan asta sekinlik bilan o'chib ketadi mana bu esa men kichkinaligimda barmoqlarim qanaqa bo'lganligini esingizda saqlab qolishingiz uchun sizga sovg'a sizni quchib qolib ko'zdek bolalar tez o'sishadi kechagina tug'ruqxonada qachon o'g'lim dunyoga kelishini kutib o'tirgandayman ikki yildan keyin esa qizim biyanka tug'ilishini kutdim bolalar bilan ko'proq muloqotda bo'laman deb o'zingiz o'zingizga va'da berishingiz oson faqat ishxonada yumushlarim sal kamayganda ishimda ko'tarilganimda keyingi yil bo'sh vaqtim ko'proq bo'lganida va hokazo biroq hayotda nimadir qilmasangiz hayotning o'zi sizga nisbatan shunday yo'l tutadi haftalar oylarga aylanadi oylar yillarga va ko'zni bir ochib yunganingizda farzandingiz allaqachon katta yigit yo qizga aylanganini endi uning o'z oilasi borligini ko'rasiz siz bolalaringizga hadiya etishingiz mumkin bo'lgan eng yaxshi sovg'a bu sizning ular uchun ajratgan vaqtingiz siz o'zingiz o'zingizga hadya etishingiz mumkin bo'lgan eng yaxshi sovg'alardan biri bu o'z farzandlaringizdan quvonish va ularda asl mohiyatni ko'rish bola bu kichik mo'jiza avliyo kitobida halil jubron bu fikrni menga nisbatan go'zalroq ifodalagan sizning bolalaringiz sizning bolalaringiz emas ular o'qayg'uradigan hayotning o'g'il qizlaridir